Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan biz funksiyalarni o'tamiz. Funksiyalar. Funksiyalar har qanday programmalashning eng asosiy tushunchalaridan biri hisoblanadi. O'zi aslida funksiyalar nima degan savolga javob beradigan bo'lsak, funksiyalar bizga berilgan muammo deb aytaylik. Bizga berilgan muammoni bo'laklarga bo'lib hal qilish. Mana masalan bizga berilgan ikkita sonning ustida to'rt amal, ya'ni qo'shish, ko'paytirish va bo'lish amallarini qilish kerak bo'lsa. Funksiyalar har doim div degan kalit so'zdan boshlanadi. Div shuni keling sum deymiz. Ya'ni sonlarni qo'shish sum A va B. Yaxshi. Endi bu bizga biz bergan ikkita sonning yig'indisini qaytarsin. Mana hozir shu bizga biz bergan ikkita sonni qo'shib yig'indisini qaytarib beradi. Undan keyingisi yana def deymiz. Ayirish. Buni referent aytdi. Def bilan belgilaymiz A B. Abi. Bu endi bizga bergan sonlarimizni bir-biridan ayirib qiymatini qaytarsa xuddi shunday. Div ko'paytirish. Ko'paytirsa boshlandim. Mul deb ketamiz. Ya'ni multiply. Shunaqa edi shaklingizda. Abi. Abi return A ko'paygan bir va div bo'lish deb ketamiz. Abi endi bizda bo'lishimiz ham ikki xil holliqlar va oddiy bo'lish amali. Biz AB deymiz va bu berilgan sonlarni haqiqiy sonlar deb hisoblaymiz. Shunda bizda xatolik bo'lmaydi. Xo'p, demak sonlarni kiritishni boshladik. A float, ya'ni haqiqiy son input. Float, ya'ni haqiqiy son input. A deng. Xuddi shundoq B float input B teng. Endi qo'shgandagi qiymatimizni sum deymiz. A deymiz va print A plus B teng qo'shishdagi qiymat deymiz. Xuddi shundoq ayirishni quyidagicha olib chiqamiz. A minus B teng A minus B teng A minus B teng shu bizdagi funksiyamizga shu yerda murojaat qilamiz. Div A minus B. Keling shuni mana bu yerga yana bitta F qo'yamiz. Kalit so'z bilan bir xil bo'lib qolmasligi uchun div. Mana shunda bizda xatoli xabarni chiqarmaydi bu. Xuddi shunday print A ko'paygan B. Bizda bu funksiya mul degan funksiyamizda A bani beramiz va mana minus ketib qoldi. Sari chalg'ayapman va print
A bo'lingan B. Demek ki bu funksiyamız dik degan funksiyaydi. O'shanga albatta parametrlarni beramiz. Xo'p, endi biz bu programmamızı ishga tushirsak, bizga A sonini kiriting deydi. Masalan, A soni 8 bo'lsa, B soni 2 bo'lsa. A soniga B sonini qo'shsak 10, A sonidan B sonini ayırsak 6, A soniga B sonini ko'paytirsak 16, A sonini B soniga bo'lsak esa 4 ga teng. Mana biz sizlar bilan har bitta amal uchun bittalab funksiya qilib chiqdik va har bitta funksiyamizni ishlatdik. Keladi. Endi biz sizlar shu o'rnida funksiyaga bitta argument qo'yishingiz yoki uni qo'ymasangiz yoki xohlagancha argument ishlatishingiz mumkin. Bu siz ishlayotgan savolning shartiga bog'liq. Ya'ni siz agar qancha argumentga ehtiyojingiz bo'lsa, shuncha argument ishlatishingiz mumkin. Sizlarga bugun yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlar shulardan iborat edi. Sizlar bilan men Sanjarbek Isomurod bo'ldim. Sog' bo'lingizlar.